Assalomu alaykum do'stlar, mana Nurrekka qarab ketyapman. Yo'limizda to'g'ri turgan tog'ning orasida, yo orqa tomonida. Mana shu nima deydi, u shelilar orasidan kirib ketiladi. O'sha qa borib, qani 40 km qarochi. Hozir yetib 35 qoldi. Mana shu Nurrek suv omboriga qarab ketadigan joy. Mana shu tomonlar Pomir. Orqamizda Pomir. Aylanasi. Qaraylar. Hamma yo'q tog'. Aylanasi. Tojikiston o'zi tog'lik joyga joylashgan. Mana shunaqa qilib. Mana shunaqa yangi gaplar. Lekin tojikistonliklar chollari ham qaraylar. Nemetskiy, yaponskiy avtopromda minadi. Ano jiplar bor, pradalar. Cholla soqol qo'yib olgan cholla. Chirtak. Soqol qo'yib olgan cholla mini yuribdi. Hayron qolasan. Bizigilar orzu havasda. Mana. Do'stlar, sog' bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Salomat bo'ling.